Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz Qur'on muxlislari, sizlar bilan o'tgan ko'rsatuvimizda arab alifbosi harflari va qisqa unliklarning yozuvdagi ifodasi, harakatlar hamda sukun tushunchasi haqida suhbatlashgan edik. Bugungi ko'rsatuvimizda o'sha alifbolar ifoda etgan nutq tovushlarini qanday hosil bo'lishiga asos bo'luvchi tushunchalar, maxraj va sifat tushunchalarini o'rganmoqchimiz. Shu bilan birga cho'ziq unliklarning yozuvidagi ifodasi haqida ham qisqacha to'xtalib o'tamiz. Qaraqa, ulug' ajdodlarimizning an'analari, xalqimizning qadim udumlarida har bir xayrli ishni bir Qur'on tilovati bilan, Qur'on oyatlarini o'qish bilan boshlash go'zal an'analarimizdan hisoblanadi. Shuning uchun sizdan iltimos, bir Allohning kalomidan tilovat qilib bersangiz, so'ng boshqa suhbatga o'tsak. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna hadhal qur'ana yahdi lillati hiya aqwam yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshirul mu'minina alladhina ya'malunas salihat الَّذِينَ يَعْمَلُونَ الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ أَجْرًا كَبِيرًا وَأَنَّ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ أَعْتَدْنَا لَهُمْ أَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا وَيَدْعُو الْإِنسَانُ بِالشَّرِّ دُعَاءَهُ بِالْخَيْرِ وَكَانَ الْإِنسَانُ عَجُولًا صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ ما شاء الله qaraqa mana harflarni o'rganishga kirishishdan oldin harflarni o'rganishda bizga kerak bo'ladigan tushunchalarni demak asos bo'ladigan ma'lumotlarni bilib olishimiz kerak ekan keling mana shu barcha o'quv qo'llanmalarida zikr qilinadigan maxraj va sifat tushunchalarini tomoshabinlarimizga aytib bersangiz. Xo'p, maxraj qiroat ilmida nutq tovushining chiqish joyini paydo bo'lish o'rnini anglatadi. Masalan, ba harfining maxraji ikkilab deyilganda, uning ikkilab yordamida hosil bo'lishi tushuniladi. Demak, har bir harfning maxraji bor. Maxraj deganda uning hosil bo'lish o'rnini tushunamiz. Endi masalan bitta maxrajdan chiqadigan nutq tovushlari bor. Misol uchun mana aytaylik, hozirgi aytganingiz ba. Ba tovushi va mim tovushi ham aynan ikkilabdan chiqadi. Bularning orasini nima farqlab turadi? Maxrajdosh nutq tovushlarining orasini biz sifat deb ataydigan hodisa ajratib turadi. Sifat deganda odatda narsaning holati, hay'ati tushuniladi. Qiroat ilmi istilohida esa nutq tovushining talaffuz me'yori, maxrajda paydo bo'lish usuli sifat deb yuritiladi. Ha, misol keltirsak bo'ladimi shunga, masalan, tomoshabinlarimiz yaxshiroq tushunishlari uchun. Misol uchun ba jarangli portlovchi tovush deyilganda jarangli portlovchi so'zlari uning sifatini bildiradi. Ha. Demak, ba undoshning maxraji ikkilab desak, uning ikkilabdan hosil bo'lishini tushunamiz. U jarangli portlovchi tovush deganimizda uning sifatlarini shunda anglaymiz. Mana bu suratda bosh maxrajlar, ya'ni nutq a'zolari aks etgan
va birgina umumiy makhraj bor. Demak, birinchi ko'rsatkichdagi a'zo bu dimoq, burun bo'shlig'i hisoblanadi. Keyin esa tanglay. Undan keyin mana lablar. Keyingi ko'rsatkichdagi a'zolar, demak, tishlar hisoblanadi. Tishlar ham nutq a'zolari qatorida sanaladi. Yana bir bosh makhraj bu jawf deyiladi. Jawf degani o'zi bo'shliq degani. Bu yerda halqum va og'iz bo'shlig'i tushuniladi. E'tibor berish kerak, halqumning o'zi emas, balki halqum va og'iz bo'shlig'ini biriktirib jawf deb ataladi. Mana bu moviy rangdagi a'zo halqum hisoblanadi. Halqum demak tovush paychalaridan boshlab tanglaygacha bo'lgan qismni o'z ichiga oladi. Qoraka mana suratda demak bosh makhrajlar bilan tanishib oldik, lekin arab nutq tovushlariga ko'ra halqum 3 qismga bo'linar ekan. Buni qanday tushunsak bo'ladi? Birinchisi halqumning yuqorisi, ya'ni tilning negizini o'z ichiga oladi. Demak, halqumning yuqorisi deganda mana shu suratda ko'rsatilgan qismni tushunamiz. Mana shu halqum tilning bir tomoni tilning negizi, bir tomoni halqum devorlari hisoblanadi. Ikkinchisi halqumning o'rtasi hisoblanadi. Ya'ni xildoq tog'ayi o'rnashgan joy. Uchinchisi halqumning tubi, ya'ni tovush paychalari hisoblanadi. Ha. Demak, halqumning tubi deganda biz bevosita tovush paychalarini tushunsak to'g'ri bo'ladi. Rahmat qoraka, demak, biz arab nutq tovushlari Qur'on harflarini o'rganishimizda halqumning mana shu 3 qismini yaxshi bilib olishimiz kerak edi. Mana o'rganib oldik. Endi nutq a'zolaridan tanglayni nech qismga bo'lib o'rganiladi? Xo'p, qiroat ilmi ulamolari tanglayni asosan 4 qismga ajratishgan. Bundan birinchisi milk hisoblanadi. Ikkinchisi tanglay oldi. Uchinchisi qattiq tanglay va to'rtinchisi yumshoq tanglay. Va bu yumshoq tanglay tilcha shaklidagi a'zo bilan yakunlanadi. Adabiy tilimizda bu lakluk deb ataladi. Endi navbatda o'rganadiganimiz nutq a'zosi til hisoblanadi. Tilning orqasida ikkita makhraj bor deb aytsak to'g'ri bo'ladi. Biri mana moviy rangda chuqur til orqa, sariq rangda belgilangan joy bu sayoz til orqa deb ataladi. Shuningdek, tilning oldi qismi ham ikki makhrajga taqsimlanadi. Birinchisi tilning old yuzasi deb ataladi. Til uchining sal ichkariroq joyi, mana shu ko'rsatkichda ishora qilingan joy, uning sal oldirog'i esa tilning uch yuzasi deb nomlanadi. Navbatdagi nutq a'zosi tishlar hisoblanadi. Tajvid ilmi ulamolari tishlarining alohida nomlarini zikr qiladilar. Qoraka, o'tgan gal ko'rsatuvimizda biz qisqa unliklarning yozuvdagi ifodasini o'rgangan edik, harakatlar deb atalgan belgilarni. Bu endi qisqa unliklarning ifodasi. Lekin arab imlosida qisqa unliklar harf bilan ifoda etilmagan bo'lsa-da, cho'ziq unliklar harflar bilan ifoda etilar ekan. Yangi bir mavzuyimiz cho'ziq unliklarning yozuvdagi ifodasi deb ataladi. Arab imlosida qisqa unliklar harakatlar deb atalgan belgilar bilan ifodalangan bo'lsa, cho'ziq unliklar mana shu harakatlar ortidan harflarni biriktirish bilan ifodalanar ekan. Fatha harakatidan so'ng agar alif qo'yilsa, bu cho'ziq a unlisini bildirar ekan. Mana bu birinchi misolda qisqa unliklarning ifodasi ko'rsatilgan a, i, u harakatlar bilan ifodalanyapti. Endi mana shu harakatlar so'ngidan agar qo'shimcha harflar keltirilsa, mana shu bilan cho'ziq unliklar ifoda etilar ekan. Birinchisi fathadan so'ng agar alif keltirilsa, bu cho'ziq a unlisini bildiradi. Agar kasradan so'ng ya harfi keltirilsa, bu cho'ziq i unlisini anglatadi. Agar zammadan so'ng vav harfi keltirilsa, bu cho'ziq u unlisini bildiradi. Bu alif, ya va vav harflari cho'ziq unliklarni ifodalab kelganda hech bir belgi ularga yuklatilmaydi va bular bu holatda
cho'ziq unlini ifodalovchi mad harflari deb ataladi. Yana bir misolni eslab o'tamiz. Misol uchun ta harfiga agar fatha qo'yilsa ta deb o'qiladi, ortidan alif qo'shilsa ta deb cho'zib aytiladi. Biz o'tgan darsimizda demak qisqa unlilarni ifoda etilishini o'rgangan edik. Mana misol uchun hamza. Hamzaga agar fatha qo'yilsa a deb o'qiymiz. Alif harfiga demak hamza qo'yilsa agar kasra bilan qo'yiladigan bo'lsa hamza alifning ostiga yoziladi va kasra qo'yilganda buni i deb o'qiymiz, buni o'rgandik. Yana bir misol mana u. Bunda zammada ham hamza tepaga yoziladi va bu u deb o'qiladi. Bu qisqa unliklar. Endi xuddi mana shu fatha, kasra, zammadan so'ng mad harflari hisoblangan alif, ya, vav ortirilsa bu cho'ziq unlikni ifoda etadi. Biz endi hamza bilan emas ba harfiga qo'shilgan holatda cho'ziq unliklarni qanday o'qilishini misolini ko'ramiz. Misol uchun mana hamza fatha qo'ysak a deb o'qiladi. Orqasidan alif harfi yozilsa bu a deb cho'ziladi. Yana bir misol e'tibor beramiz, hamza harfidan so'ng alif kelsa hamza alifsiz yoziladi. Lekin ya, vav mad harflari kelganda hamza alif bilan yozilaveradi. Mana misol uchun kasra bilan kelgan hamza odatdagidek alif bilan yoziladi. Keyinidan esa mana cho'ziq unlikni ifodalovchi ya harfi yoziladi. Endi cho'ziq unlikning ifodasi, bunda ham hamza alif bilan yoziladi. Zamma ortiga qo'yiladi. Ortidan vav harfi yoziladi. Bu u deb o'qiladi. Qaraqa bu cho'ziq unliklar borasida ham bir mashg'ulot qilsak, o'sha misollarni o'zingiz o'qib bersangiz. كتب كتاب وزير فجور جميلان حيتان كافور كتب كتاب وزير فجور جميلان حيتان كافور رحمت قرك اوتكان گال بر حديث شريفنا تماشا بالله بلن بحم كورگان ايدينيز يعني قرآن فزيلتي داير حديث شريف لردن مرحمت خلسانيز عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يقال لصاحب القرآن اقرأ وارتق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها رواه أبو داود والترمذي Abdulloh ibn Amr radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam qiyomat kuni Qur'on sohibiga dunyoda Qur'onni qandoq tartil bilan o'qigan bo'lsang, xuddi shundoq o'qib ko'tarilaver deyiladi. Albatta sening manziling oxirgi oyatni o'qigan joyingdadir deyiladi dedilar. Demak,
bu hadis şerifdan tushunamizki, mana bu dunyoda Qur'on o'qigan kishiga qanchalik yaxshilik bor, qanchalik savob bor bo'lsa, oxiratda eng ulug' mukofot jannat bilan birga o'sha jannatda yuqori-yuqori martabalar va'da qilinyapti. Ya'ni Qur'on o'qigan kishi qancha o'sha oxirgi oyatini o'qiguncha martabaga yuqoriga ko'tarilib boraverar ekan. Demak, Qur'ondan qancha ko'p bilsa, uning jannatdagi martabasi shuncha yuksak bo'ladi. Shuncha yuksak bo'ladi va alohida aytishimiz kerakki, agar Qur'on hofizi bo'lsa, Qur'onni to'liq yod olgan bo'lsa, unday kishi o'sha jannatda eng yuqori martabasiga erishar ekan, maqomiga erishar ekan. Rahmat qoraka. Alloh subhanahu va taolo hammalarimizga ana o'sha fazilatlarni nasib aylasin. Bugungi ko'rsatuvimiz ham nihoyalab qoldi. Keling qoraka, ko'rsatuvimizni yana Allohning kalomi bilan yakunlasak. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض وَأَوْرَثَنَا الْأَرْضَ نَتَبَوَّأُ مِنَ الْجَنَّةِ حَيْثُ نَشَاءُ فَنِعْمَ أَجْرُ الْعَامِلِينَ وَتَرَى الْمَلَائِكَةَ حَافِّينَ مِنْ حَوْلِ الْعَرْشِ يُسَبِّحُونَ مِنْ حَوْلِ الْعَرْشِ يُسَبِّحُونَ بِحَمْدِ رَبِّهِمْ وَقُضِيَ بَيْنَهُمْ بِالْحَقِّ وَقِيلَ الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ رحمت قرأك الله سلامت قرسن وانا محترم تماشا بيلر شو بلن بغنجي كرساتوهمز هم نهاية سيجيتي Alloh subhanahu va taolo bugungi o'rgangan ilmimizni o'zi manfaatini ziyoda qilsin. Ajrlarini, savoblarini ko'paytirib bersin. E'tiborlaringiz uchun tashakkur. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.
Thank you.